2021 yil avgustda AQSh kuchlari Afg'onistonni tark etgandan keyin Taliban tomonidan qo'lga kiritilgan AQSh qurollari xorijda ko'rinish bera boshladi. O'tgan oy Isroillik harbiy Newsweek jurnaliga bergan intervyusida AQShning Afg'onistonda qolib ketgan o'qotar qurollari G'azo sektoridagi Falastin guruhlari qo'lida aniqlanganini aytdi. Taliban qurol-yarog' zaxiralari ustida nazoratni kuchaytirganini da'vo qilsa-da, qurollar qo'shni Pokiston va boshqa joylarga ham olib chiqilgani haqida xabarlar bor. Toliblar qo'lga kiritilgan qurollarning noqonuniy savdosidan mo'may daromad ko'rayotgani aytiladi. Ayrim tahlilchilarga ko'ra, Taliban qora bozorni to'liq nazorat qilmoqda. 10-iyul kuni Taliban matbuot kotibi Zabihulloh Mujohid Twitterdagi sahifasida AQSh qurollari omborlarda saqlanadi va hech kimga kontrabanda bilan shug'ullanishga va hatto bitta qurol sotib olishga ham ruxsat berilmaydi deb yozdi. Bu yolg'on. 2021 yil noyabr oyida New York Times nashri Afg'oniston janubidagi Qandahor viloyatida Amerika qurollarini ochiqchasiga sotayotgan savdogarlar bilan gaplashdi. Dealerlarning aytishicha, Taliban o'z jangarilarining bir qismiga sobiq Afg'oniston hukumat kuchlaridan tortib olingan o'qotar qurollarni sotishga ruxsat bergan. Boshqa qurollar esa musodara qilingan va Taliban qo'mondonlariga topshirilgan. Bu qurollar shuningdek Talibanga qo'shilgan va Pokiston hukumat kuchlariga qarshi kurashayotgan jangarilarga hamda Kashmirda Hind qo'shinlariga qarshi kurashayotgan guruhlarga ham berilgan.